Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana ko'rib turibsizlar, bahor mavsumi uchun, ayni kelayotgan bahor mavsumi uchun, mana fevral oyi uchun bo'lgan mahsulotlarimiz bir qator ko'rishlaring mumkin. Mana drap materialgacha ahamiyat berasizlar. Buni bizda qora rangi ham bor. Ko'rishlaring mumkin. Xo'p, bu молочный. Bu qora rangi. Bemalol ko'rishlari mumkin. Ichlarida ayni o'sha fevral oyi, bahor, mart oylariga mos. Mana ichlari nachossiz yangi mahsulotimiz. Mana bu ochiq svetini ham ko'rishlari mumkin. Ichlarida nachosi yo'q. Mana shu kunlarda kiyadigan chiroyli mahsulotlarimizdan biri. Narxlariga kelsak, hop, narxlari 299 ming so'mdan, super narxlar. Narxlari juda arzon. Mana qora rangini ham narxi shu. Ko'rishlaring mumkin. Usti drapli, kачествоsi yaxshi. Bunisini ichidan qoraroq, buni ichidan ochiqroq svet qilib, bemalol moslab kiysa, bemalol bo'ladigan fasondagi vitrovkalarimiz. Telefon raqamlarimizni yozamiz. Bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Sog' bo'linglar.